O'tib bo'ldi. Qaradi. Bo'ldi. Yordam bera olmaydi boshqa. Islombek Ismoilov. Uzatma. Rustamov ramziy yakun. Katta g'alaba. Boya qosh qoqib qo'ydi. Voy, Rustamjonov, Rustamjonov. O'zbekcha futbol. Mana sizga qanaqa bo'ladi bu? Biz tomonga bir qarab qo'y. Ey, mana shunday. O'zbekiston G'alaba! Va do'stlar! Chempionlik! Tabriklang! Tarixiy Tabriklang! Yoningizda kim bo'lsa tabriklang! qahramonlik bilan, Va misli ko'rilmagan qahramonlik bilan O'zbekiston o'smirlar terma jamoasi g'alabaga erishyapti. Voy do'stlar, qanday tarix yozildi. Bu futbolchilar boshqacha futbolchilar. Osiyoda mana shunday g'alaba qozonishdi. 9 futbolchi bo'lib, bitta taym o'tkazishdi. Ikkita gol urishdi do'stlar. Bunaqasi umuman, masalan,